Azizlar, bugün gapirishimizda tibbiyot yuqori qovoqlar diparaplastikasini tushunamchi, bemorimiz avval 2 marta qildirgan, ya'ni skvatga yaxshi hosil bo'lmagan, ya'ni skvatga fiksatsiyasi, ya'ni qovoq geometriyasi o'zgartirmagan. Hozir biz bularni operatsiya qilib berdik va juda chiroyli shikarni rezultatimiz chiqdi. Bemorimiz bilan ikkala qovoqlariga skvatkalar qilib berdik. Bu qovoqlar ozgina shishlar bor, chunki ikkilamchi, uchlamchi blefaroplastika ichkari chandiq bo'lib ketadi, bizani ishimizni ancha qiyinlashtirib beradi. Ko'zlarimizni yumamiz. Ochamiz, bemalol ko'zi ochilib yumilyapti. Bu narsalar ko'rishlar mumkin. Mana oldin bir nechta burishib skvatkalar bo'lgan, hozir bir dona skvatka holatida. Umuman biz tikkan joylar keyin bilinmay ketadi. Azizlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Bundan biz o'rnatgan jarayonlar bilan bo'lishamiz.